Dugobada joylashgan ekan bu tosh. Endi nima maqsadda qo'yilgan bilmadim xullas. Shu toshni oldiga keldik mana. Dugoba. Tavsiya beraman, Shohmardonga kelganlar обязательно Dugobaga chiqib Dugobada dam olinglar. Bir marta bo'lsa ham. To'g'rimi, o'g'lim, nima deysiz? Dugoba yoqdimi sizga? Ha, yoqdi. Zo'rmi? Sug'urmang rasmda. To'g'ri. To'ppa to'g'ri ana. Nima qilishsin videoni ko'rganlar? Obuna bo'lib like bossin. Ha. Obuna bo'lib like bossa bo'ldi. Ana shunaqa obunachilar. Zo'r joy ekan Dugoba lekin. Shohimardonda Dugoba zo'r joy. Kelinglar bir marta bo'lsa ham. Farg'ona bo'lyapti. Ha? To'rasini xona turibdi. Bo'ldi, qimillamay turing o'g'lim, mana bu toshni olib olayda. Chiroyli qilib. Rasmga olyapman. Degan. Ana. Rasmni qog'oz. Bu yerda nima deb yozilgan? Tushunadiganlar. Qadr bo'ydanmi? Ular shunaqa yozuvi bor ekan.